shoir yoki qaysi yozuvchi juda judayam mayli anai ziyoli qatlamda mashhur bo'ldi ustozlarimiz lekin yoshlarni ichidan shunaqa kuchli yozuvchi shoirlarimizni kim qayerda shov shuvli darajada gapirib shov shuv ketdi baksyorlarimizga o'xshagan sportchilarimizga o'xshagan bu judayam odamga alamb ketadi nima uchun u yozyapti u ro'zg'ordan tortyapti misol uchun u ro'zg'origa pul olib kelmasa ham o'tirib yozyaptida ko'chaga chiqib ish qilsa bo'ladimi misol uchun mana azamat qorijonov degan yozuvchi man judayam yaxshi ko'raman judayam yaxshi ko'p qoralandi shu inson am yoki boshqa misol uchun shoirlarimiz bor ustoz shoirlarimiz nimaga shular xalqni ichiga kirib ketmayapti deb o'ylaysiz chunki ularni reklama qiladigan joylar yo'q man pul bilan borgan paytimda klip olaman she'r o'qiyman ashulachi ashul aytadiku misol uchun man she'r o'qiymanda shuni klipqi olib kelaman desam yo'q bizarga bu mumkin emas aylantirish litsenziya olaman olib kelib aylantiraman nechi pul beryapti yigirma ming dollar man beraman yigirma ming dollar san'atkorga o'xshagan yo' bizaga mumkin emas nima uchun man pul bilan nima qilishim mumkin klipga o'ynadim bir yuzta klipda o'ynadim rahmat bor borishi bilan bosh rollarga oldi kinolar qildim nima qilishimni bilmay qoldim chunki shoir degan bir joyda bir официальный reklama qiladigan joy hech qaysi kanal demak siz o'zingizni aktyor rejissyor yoki bu sohada emas именно shoirlik maqomida olib chiqish harakat shunaqa bo'ldi orada shunaqa bo'ldi keyin shunaqa tanqidlar bo'ldiki shunaqa ko'p mani yerga urishlar boshqa narsa bo'ldi undan ham ko'nglim qolib ketdi mayli man xalqni ichida shoir kimdir shoir desin kimdir aktyor desin kimdir bir bir шустрый bir harakatchan bir bola desin mayli lekin man taniqli bo'lishim kerak ustozlarimiz besh oltitasi xor bo'lib uydan chiqaolmay dorisia ham pul topaolmasdan boshqa bo'lib hech kim xabar olmaydigan holatlarni ko'rgandan keyin ustoz shoirlarni aytyapman uni u insonlar misol uchun o'zbekiston qahramoni darajasidagi insonlarni ko'rdim uydan chiqolmay qolganlarini keyin man aytdimki y mayli man birinchi navbatda to'g'risini aytsam ota onam uchun ro'zg'orim uchun farzandlarim uchun ota sifatida bir uyga bir to'rt kilo kartochka olib keladigan ota bo'ldik birinchi navbatda agar undan orttirsam qilaman dedim man nima yani bo'lsa ham qolib ketmasligim kerak i mashhurlik man uchun kerak dedi chunki ularni yani xizmatlari uchun ololmagan javoblarini ko'rib yomon holatlarga e, keldimda oxiri bo'lgan voqealarha otam bilan onam bilan bog'liq e, ularni xastaliklarini paytlarida boshimdan o'tkazgan -ot voqealar paytida ham man o'sha tijoratchiligim manga mani olib chiqib ketomasa man depresiaga tushib qolardim man agar otam uchun onam uchun yigirma million o'ttiz million ellik million pul bir soat topib berolmasam man ota onamdan ajralib qolishim mumkin shuning uchun mani uchun u o'sha tanqid qilayotgan odamlar hammasini shaxsan taniymanda umuman man haqimda gapirayotganlarni man o'zi iqtisodiy holatini ham bilaman bugungi kundada i umuman hech qaysisi borku vijdon tomonlama gapiradi gapiradida lekin qo'liga bir besh yuz dollar bersangiz любой ish qiladi man garov o'ynayman и man nima uchun gapirding yo gapingga javob bergin agar bo'lmasa agar yordam bergin yordam berolmayapsan shuning uchun man xohlaymanki bugungi kunda biza prezidentimizni no'zlari qonunlari bor chiqazib qo'ygan prezidentimiz gaplaridan ruhlanib ta'sirlanib motivatsiya olaman ko'pincha har doimda i berilgan imkoniyatdan foydalanib bir qirqta ellikta xonadonga qirqta ellikta ro'zg'orga foydam tegyottimi man orqaga qaytmasligim kerak va o'sha ustozlarimiz xalqimiz o'sha e'tirof qiladigan ishlarni qilishga harakat qilishim kerak deymanda o'sha ishlarga harakat lekin manga agar ozgina yordam berib ozgina misol uchun manga ozgina motivatsiya berilsa man mana she'riyatda ham boshida shunaqa tanqidlar eshitganman ikki ming olti kimin yettik min sakkiz kimig to'qqiz ikki ming o'ninchi yildan buyog'ida ishlarim hammasi rahmat ukam rahmat yig'ladim ukam rahmat bunaqa she'r hech kim yozmagan ukam rahmat mana shu ishni qilibsan degan gapni eshitdim kinoda ham mani faoliyatim uch to'rt yil bo'layotgan bo'lsa xudo xohlasa mana endi buyog'iga o'sganimizni his qildik bundan buyogdai mahsulotlarimiz o'zimiz xohlaganimizdek chiqara olsak xudo xohlasa man ishonaman kinoda ham xalqimiz muxlislarimiz mutaxassislarimiz e'tirof qil oladigan ishlar qila olishim kerak man qarangda mana ikki ming yigirmanch ilga hech kimbrorta kinochqarai birorta kino yo'q davlat kinosidan tashqari d xususiy kino birorta yo'q lekin yigirmata premyera qildik o'zimiz bilamiz jonimiz mazamiz qochib yiqilib qolib qolganimizgacha ishladik syomka qildik bir katta hashar bo'ldi ikki yuztga yaqin odam mana shdan pul olib ketdi mana shu karantinda rahmat karantin payti uyimizda yuz ming so'm pul yo'q edi ikki million beryapsizlar uch million o'n million so'mgacha pul mana qo'limdan chiqib ketdi ustoz aktyorlarimiz hammasi duo qilib katta katta smslar yozyuboradi man bu bilan maqtanishi an xohlamagandim xohlamayman hozir ham lekin man xohlaymanki xalqimiz muxlislarimiz